Man emas, san ketasan. Nega meni senlaysan? Bor, iltimos, ketgin. Xullas, menga qara. Hozir moshinchangga bitta qiz o'tirg'izsang, o'sha bilan yil hisobi boshing balodan chiqmaydi. O'lasan. Agar o'tirg'izmasang, omading ham ketib qolishi mumkin. U qiz bachcha ko'rinishiga keladi. Tushunmadim. Menga qara. Nimalar deyapsan, a? Xullas, to'ying yaqin bachcha. Yaqinga uylanasan, qadamingni o'ylab bos bachcha. Sanchi, o'zbekka uylanmaysan. Bir boshqacha qizni sevasan. Taqdiringni qoshlari qap-qara, sochlari jingalak sariq. Taqdiring sani o'sha, tushunyapsanmi? Ko'rdingmi, shartta ushla. Bo'ldi, bu. Pulimni ber mani. Lekin cho'ntakdagi pulni bermaylar. Bu baraka bo'ladi. Borda mashinangni olib ber menga. Ber. O'zi yo men tengi, yo mendan kichkinasan. Nega sansiryapsan? Odamlarim shuni istayapti. San degisi kelyapti. Ko'p savol bermadan bor, pulni olib kel. Odamlarim xafa bo'lyapti. Bor. Shu pul bersam ketasanmi oldimdan? Ketaman, yo'qolaman. Hozir mashinamda mayda pul bor. A, bo'l hay, be. Ha, hozir. Nima ko'p, lo'li ko'p. Ma, bor ketgin. Qayerga ketdi bu? G'alati ekan bu lo'li qiz. Mayli. Odam ham yo'q. Yo'l yo'lakay odam ham olarman. Lo'li qiz. Ey sen, o'rningizdan tur. Uzr. Qo'lingni ol. Inchi xol. Davo hasmi? Inchi xol guftam. Haymi? Tushunmayapman. Man buni kum? Tu, chashmi ko? Hech narsaga tushunmayapman. O'zbekchani bilasanmi? Nima deyapsan? Yur men bilan, milisaxonaga borasan. Hech qayerga bormayman. Qo'limni qo'yib yubor. Milisaga borasan. Meni urganingni milisaga aytasan. Oyog'imni qara, qo'llarimni qara, ust boshimni qara. Qoshlari qalin bo'ladi deganmidi? Sochlari jingalak, sariq. Taqdiringni hozir uchratasan deganmidi? Shumikin? Ey, ey, men senga gapiryapman. Ey, sen devonamisan, men senga gapiryapman. Millati boshqacha bo'ladi deganmidi? Rostdan o'zbekka o'xshamaydi, tavba. Voy, senga xayol sotib olish kerakmi? Xayoling qayda? Menimcha, senga gapirish befoyda. Hozir Nulikiga telefon qilaman, o'zim shifoxonaga boraman. Ey! Odamni uylangisi keladi-ya. Uylanib yuborsammikin-a? Nima qilsam ekan-a? Bu rostdan lo'li bo'lib chiqdi-ku. Shunday chiroyli qizni qo'ldan chiqarsam bo'lmas endi. Xudoga shukr, qutuldim. Sezib qolishiga sal qoldi. Lekin Rayhonni kallasiga qo'yil. Bunaqa fikr uni xayoliga qaydan keldi ekan? Lekin bola rosa kelishgan ekan-a. Ajabmas, to'yimiz bo'lib ketsa. Hazil-hazil bilan to'y bo'lib ketsa. Qo'ysangchi, xonfol ochmagin. Mayli. Biroz dam olay. Yuguraverib charchadim. Biroz dam olay. Bolani esdan chiqar.